Kelibsizlar. Mol kirmayapti. Anaqa sigirni mana bu yerdan chiqib ichkariga olib kel. Mana bu tepaga chiqasan, ichkariga kirasan, keyin o'zi kiradi. Tushib ketyapsan. Mana blok ustiga chiq. Keyin anaqa ichkariga kir. Ichkariga kir. Ana. Ichkariga kir, u ham. Ana bo'ldi. Endi mana buni ustidan orqaroqqa bor. Ana bo'ldi. Mana bu oq narsani ustiga sakra endi. Gilamni ustiga sakra. Bo'ldi ana. Chiq endi. Chiq, bo'ldi. Qo'lingdagini olib qo'y maslahat. Temir ibi sindirib tashladi. Kim sindirdi? Guli Kirka sindirdi. yasang, kirka. Men sindirmadim. Sen sindirding-ku. Kirka yasang. Menda yo'q. Dinog'a Men to'rtta temiringiz bo'lsa. Hozir yapaymi? 99 plus 8. 100dan ham ko'pdi. Qalaysan, o'rtog'im? İyi, sen o'rtog'ing bor. O'rgimchak chiqdi. O'rgimchak. Yo'q qilamiz o'rgimchakni. Menga yopishyapti. Wow. Shunaqadan kerak bo'lmaydimi sizga? Siddin aka. Menga teri kerak bo'lyapti-da. Bitta molni anaqa qilamiz. Teri o'ldirmanglar, lekin nima qilsanglar ham. Ko'paytirib keyin o'ldiramiz. Ha. Masalan, mana 5 ta bo'lgandan keyin o'ldirasizlar. Yo'q. Balkim 6 ta bo'lgan. Menga anaqani ber. Menga bug'doyni ber. Hozir Somon deyiladi, bug'doy emas. Nima bo'lsa ham ber. Tasha, tasha. Ha, ana bo'ldi. Bakirmen. Bakirmen. Menga tasha. Teparoqqa qarab tasha, teparoqqa. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Qo'yib tasha. Tuf tuf. Sigirni bolasini katta qilamiz. Butga kel. Ana, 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 ana. Yana bitta sigir qani? Yana bitta sigir o'luvdi-yu. Voy, anaqa. Esingizdan chiqib ketdim. Ay, Kallangiz yo'q ha. Menda kalla bor. Просто es. Yana bitta sigir. Sigir chiqdimi? Sigir chiqarish kerak. Sigir kerak bo'lyapti. Chicken, chicken, chicken. Tovuq, tovuq. Men o'zim olib kelaman. Tovuq emas. Kel. Tovuq. Chiqqan, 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 chiqqan. Chicken, Ikkita bo'ldi. chicken, mikin, chicken. Eshikni yopish kerak. Eshikni yoping. Bo'ldi, yopdik. Mana bular ichida daraxt o'sdi. Voy, Sigirlar qo'yib yuboruvdingiz bilmasdan. Shu o'sib chiqibdi. Men buni oxirigacha olmabman. Sinadi. Ko'mir вообще ko'p beryapti, ha? Ha, sizga foyda qilmoqchi-da. Wow, copper. U temir. Temir. O, sandiq. Nima chiqdi? Ko'mir или ishton. Ah, Oo, dama, dama. Qani? Temir. Bitta-yu. Voy, wow. Voy, nima bo'ldi? Nima chiqdi? Oh, yo'q. Wow, sehrlangan. Sehrlangan ekan kamoni. Kamon sehrlangan. O'ldir. O'zim o'ldiraman. Menga narsalar chiqdi. Meni narsalarimni olib qo'ydi. Lavani menga tashlab bo'lgani shu. Ol. Qani, ha, bo'ldi, oldim. Lava suvni ham oling, tosh. Yo'q, senga qaytib qoldi. Menga tasha. Mana sandiqqa qo'y bo'lgani shu. Sandiqqa qo'y, sandiqqa. Kichkina sandiqqa. Sandiqqa qo'y. Tak, kerak emas narsalarni qo'yib tashlaymiz. Menda 6 ta temir bor ekan. Men yotoq yasayman. Yasaymi, yotamizmi deyman. Guliya bering. O'zim yasab keyin beraman. Nima? Nima? Senda bolta bormi? Kirka yasab beraman dedimi? Bolta bor. Bolta bor, Kirkam bor. Qani? Bor. Hamma narsang bor ekanmi senda? Temirdanmi, oddiy emasmi? Temir. Wow, rivojlanganiski. Qilichi ham temir ekan. Bo'ldi. Unaqada men hozir ikkita yotoq yasayman. Yotoq yasalar bo'ldi. Bizda как раз ikkita masalan ekan. Yomg'irda yotamizmi? To'xtang, Да. Men o'zimni rivojlantiraman. Man senga подарка. Nima? Man bu yerda yotaman. Yotoq. E, yotib bo'lmas ekan. Ustidan bosib qo'y, bo'lgani shu, ustidan bosib qo'y yotog'ingni. Ustidan bosib qo'y. Yotog'ingni ustidan bosib qo'y. E, tunab yotibdi anavi. Shu yerda paydo bo'lasan. Anavi uyda sandiq chiqibdi, tunab yotibdi. Sandiq o'zi qo'yib qo'ygan uni. Boya Ichida nima bor ekan? O'zim qo'yib qo'yib. O'zimkilar. Olmadim. Demanglar, lekin shuni olma. Paloncha narsasi bor ekan axir. Так, 5 minutlik video bo'libdi. Vau, zombi chiqdi. Nimaga o'lgan? E, bolasi ham bor ekan. Bolasini o'lib yomon ko'raman. O'lib? E, meni bilan o'ldirish bor. Guli. O'ldirishi bor. Bolasini ursang mana bu keladi. E, Bolasini menda ur. 2,5 ta jon qoldi. Bolasini ur, iltimos. Ur, nima qilyapsan? Oy, ochilib yopilib. Bitta urding. A, bo'ldi. Buni ishi bitdi. Vau, jonim. E, man nimaga bu yerda eshikni ochib qoldirding? Jinni. Men o'tga tegmadim. Sen anaqa zombini uraman deb ochib qoldirgansan-de. Axir ochilib yopilib yotibdi-yu, urib bo'lmaydi. Kel bu yerga, kel. Kel, ikkalang ham kel. Ikkalang ham kel. Bo'ldi. Suringlar bu yerda. Man chicken yurishiga qara. Kel bu yerga, chicken kel. Chickenjon, chickenjon, chickenbek. Urib yubordingiz. Hechqisi yo'q. Voy. E, neger bu yerga kel. Qanisan? Ha, mana, mana. Kelinglar, kelinglar. Urug' beraman. Kelinglar. Bitta bitta kir. Asa, bitta bitta kir, bitta bitta, bitta bitta, bitta. Ura sizlarga tartibli odam emas u. Din aka. Nima odam? Ye, sigir chiqdi. Va nihoyat ko'paytiramiz. Bittam. Ikkita sigirni olamiz. Sigirimiz Nega bor. Quryapsanmi? Ha? Ke, ke, Kichkina hammalaringiz bo'lsa ke. ham quriydi. Ikkalasi qilsalar. Ke, ana ikkitasi. Qani, qani, qani. Ikkalasi. Qani. E, chiqardingizlarmi? Ya, bo'ldi shekilli. Qani u kichkinasi. Ha, mana Ana. chiqibdi. Bittasi endi minus bo'ladi. Qani sen? Qayerga qochasan? Otangmi, onangmi bittang bo'lasanlar-da. Bitta o'lasanlar. Bittasi o'ldi bo'lmasa ham. Voy. Demak, hozir otasinimi, onasinimi bittasini o'ldirdingiz. Ikkita go'sht berdi. Bolasi bilan bo'ladi. Bolasi bilan hozir uni ham katta qilamiz bolasini. Bolasi bilan yana bo'ladi-da. Da, Bittasini o'ldirasizmi? da yana somon yetmadi. Somon yetmadi. Men bir ochgan To'xtang. olib turamiz. Ber menga hammalaringiz. Mana. Qani shunda ham katta bo'lmasa bilmadim burachgan. Nechta bo'ldi? 9 ta bo'ldi-ku. Hechqisi yo'q. Ani katta bo'lsa kerak. Senga bermoqchi yo'qolar endi. Qani to'ydingmi? Yo'q, Unchalik to'ymadim. tez emasdi. To'ygan shekilli. Yo'q, to'ymadim. Hammaladingiz. Qani sen yana bittasiga. Qani? Wow. Bo'ldi, yana bittang o'lasan. Wow, men hozir nimadir yasayman. Zo'r narsa yasayman. Nima yeysiz? Tak, sumkacha. Qani u? Voy. Ha, menga o'rgimchak to'ri kerak. Ha, o'rgimchak to'ridan yipchasi yasaladi. Ha, mana bu yerda bor ekan. Bo'ldi, men sumkacha yasayman hozir. Boy o'ldirdi, o'ldiruvdingiz. Qani u sumkacha? Katta u sumkacha. Mana shu yerda bo'lishi kerak. Sumka. Kichkina yana. Yahova. Shuni o'zim yasab ko'ray. Nima qilib yasashni bilasizmi? Da. Qotishni boshladi o'yin. 10 minut bo'la keldi. Hozir to'xtatadilar. Yasab bo'lmayaptimi? A, bo'ldi, ana yasadim. Qildim. Men sumkacha yasadim. Mayli, unda xayr. Qani? Xayrlashamiz. Yo'q, hali xayrlashmaymiz. Og'a, 10 minut bo'ldi. Mana, sandiqqa qo'yaman. Qara. Mana, qo'ydim, qara. Ko'rdingmi? Voy. Olma, lekin men ichiga narsalar solganman. Men o'zimni narsalarimni solaman. Изумруд chani. Tugatamiz. Tugatish kerak, og'a. Hali emas. Birozgina o'ynaymiz, keyin tugatamiz. Siz ham yopolmabsiz. Yotamiz, ey. Anaqa uxlaymiz. Men uyimda joy bor. Eyya. E, men uyim, men bu yerga yotoq qo'ygandim. Men o'sha yerga bosib ham qo'ygandim. E, mayli, yotur. To'xta. Yot. Yot. Asab yotsangchi. Ustuna borib Ana bas. bo'ldi. Bo'ldi, uxladik, bo'ldi. Yomg'ir ham tugadi. Yo'q, hali xayrlashmaymiz. Hali Voy, xayrlashmaymiz. 11 minut bo'ldi, og'a. Boyagisi 13 minut bo'lgandi. Yo'q, kechagisi Nima demoqchi. qilyapsiz? Kechagisi. Meni nimaga yotog'imni buzasan? Jinnimisan? Dushma shu uyimizni. Nima qilibdi? Galaviatormisan ya? Galavay. Shunday o'tib ketaveramizmi, qarang? Galamayator. Ta nima qilibdi? Galamayator demadim. Nima degani shu? Endi bor edi hozir. Zaynab Degan. bilinadi. Men anakam qani? Meni yotog'imni ber. Meni yotog'imni ber deyapman. O'sha yerga qo'ydimu? O'sha yerda qoldimi? Bu yerda yotoq yo'q. Meni yotog'imni buzding sen. Yotog'imni ber. Bo'lgani buzdim. Hech nima qilmadim. Nimaga menda yo'q unaqa yotoq? Yotog'imni uxlatishdi. Yotog'ingiz uxladi. Vau. Voy, o'zi uxlashi kerak edi-yu. Hammada deydi. Men hech nima qilganim yo'q. Men ko'layapman. Kalayapman. Yerda qoluvdi. Qayerda qoluvdi? Joylarda Qayerda? Anaqalar soch o'smaganigacha bermayman senga. Soch o'sibdi ikkitasini. Ikkitasini deydi. Ikkitasini to'rtta bo'ladimi? Hozir ko'ramiz. Ha, to'rtta bo'ldi ana. To'rtta bo'ldi. Men kulrang yotoqda yotaman. Menga oq bo'laveradi. Men padarga. Tak, men kulrang yotog'imni tuzatib oldim. Mana. Men anaqa qo'ylarni yonida yotarkanman. Hayvonlarimni himoya qilaman. Bi deb. O'zingiz ham fermersiz-ku. Nimalar bo'lyapti bitta? Sekinroq bloklarni qo'yay. Menda taxta bor ekan. Rostdan ham aslida xafa bo'ldim. Zo'r-ku. Chiqmayman hech qaysi video. Chiqmaganing ham 10 ta video, 10 ta 10 ta obunachi va like to'plagandan keyin chiqaman. Yo'q. Ha. Yo'q. Yo'q. Takoy. Tak. Xorazmni tushunadiganlar hozir Xorazmni juda ham zo'r yuboryapmiz. Uzr. O'shanga e'tibor bermaysizlar, prosta adashib ketishlar. Biz Xorazmlikmiz. O'zimizcha Toshkentchalyapmiz. Lekin Toshkentchani normal deyapmiz. Afsuski do'stlar, bir ishim chiqib qoldi, shunga ishimiz chiqib qoldi-da, shunga videoni to'xtatishga Kanal qildik. Majburmiz. Xayr.